Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Farhod Tuz kanali nashati obunachilari, Tojikistondan kelgan sog'liq ishqibozlari. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga soni ozroq, lekin nomer adim haligi velikan variantlardan, eng qizig'iki noyoblardan, o'zi yungini tulaydigan tillo svetlardan keldi. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textilolda yagona bo'lib turibdi ukamiz. O'zbekiston bo'yicha tarqatyaptilar. Hozir kanalimizda bitta bo'lib turibdilar. O'zlari Tattan kelyapsiz? Assalomu alaykum. Tojikistonning O'ra tepasidan aka. Tojikistonning O'ra tepasidan kelgan sog'liqlar. Elitli sog'liqlar. Elitli variantlaridan. O'tgan safar chiqarganlarimiz do'stlar 1 soat, 1 yarim soatni ichida tugadida juda ko'p obunachilarimiz Muhammad Ro'zini so'kdi ham. Ukam, sen bor narsani chiqaryapsanmi, yo'q narsani chiqaryapsanmi? 1 soatning ichida sen 20-30 ta qo'yni sotib qo'ydim deysanmi? Narxini ham arzon qo'yganing yo'qdir, aka. Bu narxi arzon bo'lmagani bilan hamma narsa holatiga qarab qo'yiladi deb talab olib tashlashdi. Xudo xolasa aka. To'g'rimi? Zo'rini olib kelyapmiz aka, ishqibozga sotyapmiz, o'zimiz ishqiboz bo'lib olib kelyapmiz aka. Joni sog' bo'lsin. Haqiqiylarni. Do'stlar, bitta narsa, hamma narsani o'zini narxi bilan bo'ladi. Bu tillo svetligini qaranglar, to'niga e'tibor beringlar, dunmasini tikligiga, razrezlarini joy-joyiga, har bittasi bemalol bola olib, eng zo'r variantlaridan kelganda akalar. Muhammad Ro'zi. Ishqibozini qo'yib, Farhod aka, ja soni ham ko'p bo'lsa, lekin 13 dona aka buni soni. 13 dona. 13 dona. O'zing yuni to'laydi bunday bo'lib. O'zing yuni to'laydi aka, buni juniga tegishmaydi aka. Yoshlari qanaqa? Yoshlari yosh aka, 2 yashar, 4 yashar aka. 1-tosh, 4-tosh. Birinchi qorin, ikkinchi qorin aka. Ikkinchi qoringa. Do'stlar, sizga kelib, bu ham olishadi. Bu ham to'lavoradi. Bu ham to'layapti. Bu ham to'layapti, eng qizig'iki. Plakatlarni yorib qo'yasiz uku. Keltirib qo'ydi aka. Plakatlar ham joy-joyida. Joy-joyida, qo'ylar ham lekin ush plakatga arzigulikda aka. Mashalloh. Xolasa aka, haqiqiylarni olib kelganmiz, ishqibozga sotamiz. Soni 13 dona aka. 13 dona. Lekin bitta narsa, Muhammad Ro'z, qo'lingizni beringda. Bitta o'zim kanalingizda Tojikistondan olib kelyapman aka, zo'rlarini deb. Narxni ko'tarib olish yo'q aka. Narx ko'tarilmaydi aka. Endi ko'ryapsiz. Bunga qaraganda ancha ancha yengil baho bo'ladi, u qarang. Klientlaringiz ko'payib ketdi aka, to'g'risi. Qo'ydi ko'ringchi. Kallasini ko'rdi. To'xting, ushlab turing. Do'stlar, ancha muncha qo'chqorni damini berib yuboradi. Qo'qaring aka, qo'y qatimdan turibdi aka, qo'qaring janob. Qo'qaring aka, qo'ydi. Uzunligini ham qaranglar, uzunligi. Qo'y 90 dan baland aka, mana shu qo'ydi. 90 dan baland. U oldini qarang aka. Muhammad Ro'zi bo'g'ozmi, bo'g'ozmasmi? Yo'q, bularni aka bo'g'oz qisilliga garantiya berolmayman, to'g'risi aka. Qo'chqor yurganmi o'zi? Ular qo'chqor yurgan aka. Hammasi yelini solib aka qo'zg'ab turibdi aka. Qo'qaring mana aka. Ko'rsatingda. Jonivorlar. Qo'qaringlar. Ahamiyat berib qo'yamiz, lekin o'ta go'zal. Noyob, o'tgan safariga qayerga berdingiz? O'tgan safariga qo'ydi, xo'p. Samarqandga ham sotdik, Andijonda Andijon Paxtabotiga sotdik. Andijonni Paxtabotiga. Bitta odam Rossiyada turib aka, shunda chaqirtirdi aka, xudo xolasa uydagilar ko'rib xursand bo'ldi aka. Endi ona bolalarni Toshkentga sotdik aka. Bozorga chiqmaydi-da Muhammad Ro'zi bunaqalar. Ya bozorda yo'q aka, xudo xolasa. To'g'risini aytish kerak-da, bozorga chiqmaydi-da. Xudo xolasa aka, qo'ylarni haqiqiylardan kelgan aka. Endi Muhammad Ro'zi 2 tish, 4 tish dedingiz. 2 tish, 4 tish aka. O'ziga kelib ko'rib olish o'radi aka. Birinchi qoringa, ikkinchi qoringa. Birinchi qoringa, ikkinchi qoringa aka. Qo'ylarni o'zi abtuvosh ham aytib turibdi aka. Soni ham juda ko'p biz, 13 dona. Go'zal. Eng zo'rlari. Uzunligi 90 do'stlar, uzunligi 90, manulari 1 metrga chiqadi uzunligi. Liderlar. Bo'ylari ham 90 deyaptilar, 85 ta tevasida. Yungi tulaganini qaranglar, o'ta go'zal. Muhammad Ro'zi, buni ati zo'r, buni bati zo'r deyish kerak yo'q. Ya bo'ldi. Ko'ryapsizki, 5 safardan beri shunaqa zo'rlarni olib kelyapsiz. Obunachilar o'zi aka qo'yga ahliyatga odam bittada ko'rib aka qo'ydi, gapirmasdan biladi o'zi aka. Bitta aytayapman, qo'yga ahli etmaydigan odamga ham yoqadi. Qo'yga ahli etmaydigan odamga yoqadi aka. Qo'yga ahli etmaydigan odamni ham yuragini jizillatadi lekin. Yirikligini qarang aka, bu qani jasadni qarang, bular sog'liq aka. Bular sog'liq bo'lib turib, mashinchalik aka, bular jasadni qarang, ancha muncha qo'chqorda bunaqa jasad yo'q aka. Ota go'za. Elitni variantda bu. Farhod aka bitta boqmaydi-yu. 10 dona boqsa aka, shu 20-30 ta qo'ydi, kayfini beraveradi aka. Hoppa. Haqiqiylar aka. Shu joyiga bitta narxini ayting-chi. Necha pulga berasiz obunachilarimizni? Narxini yo'lida qilaman. Ayting. Bu safar aka narxini ancha-anchadan o'tib beraman aka. Obunachilarga aka, o'zi 2 kunda bir syomka chiqaryapmiz. Toppa to'g'ri. Ilgari kuni chiqargan bo'lsa, undan oldingi kuni ham chiqargan. Toppa to'g'ri. Buni tez-tez bo'shatish kerak-da, deylasini yopish kerak. Yanada qo'y kelyapti. Buni tayi ko'p aka. Joyini bo'shatish kerak. Joyini bo'shatish kerak, uniga yana olib kelib yana sotish kerak aka. Aka narx 4 million so'mdan aka o'sha. 4 million so'mdan optim olganga. Optim olganga aka 4 million so'mdan aka. Birma-bir ko'rsating aka mana qo'ylarda aka bitta-bitta o'tkazib aka mana. O'tgan safar ham Muhammad Ro'zi 4 milliondan o'tib berdingiz lekin. O'tib berdim aka. Buni ham bir kelishtirib ayting, o'tadigan xonalarni
kelishaylik. Aka egasichimi qarab turingda, shu qo'ylarni bog'ozligiga aka ichida o'zim qo'chqor ichini ajratib olganman. Qo'ylarim bog'ozni sotdi, lekin men bog'ozga garantiya bera olmayman. Nimaga o'zim ustida bo'lmaganda bu narsani? Ertaga bir atasi qisir chiqib qolib boshqa bo'layotgan bo'lsa, hali olgan odam og'rinib qolmasin, aka. To'g'ri. Sog'liqni olayotgan odam yaxshi niyatni ko'paytiradi bo'ladi. Lekin qo'chqonlari bo'lsa bitta qo'yib, o'zlari tekshirtirib olaveradi aka. Lekin qo'ylar hammasi qorinlab, yelinlab turibdi mo'g'ali. Qorinlarni sovuq qo'y, qorinlarni sovuq qo'y, to'g'ri. Ahli aytgan odam kelib ustida ko'rib olsa ham, men shunday aka ko'rsataveraman aka. Aytgan qo'yingizni tishini ochib, bo'yingizni o'lchab aka. Bitta odam keldi, hammasini o'lchab aka. Baraka qilib, uyda yebgizib, ichkizib, 15 kun garantiyasini berdim. Shunday dastlabkasini yuklab berdim aka. Xudo xolasa aka videolar tashlashyapti aka, qo'ylaringiz tug'yapti deb aka. Joningiz sog' bo'lsin. Yetalarsa, o'sh xoshtog'i ko'ragan bo'lsa, bitta laki bosib qo'ysin. O'sh xoshtog'i degan bo'lsa, Andijondan tamam, qo'ylar tug'yapti deb bitta video tashlab berdilar Telegramga. Ey Muhammad Roza, o'ting kam. Aka bo'ldi 100 ming so'mdan kam. Yo'q, 100 ming, 100 ming qilmaydi. O'tgan safar dadil-dadil o'tib berdingiz-ku. 200 mingdan kam aka. 3 800 ming so'mdan. Kelib qo'lingiz qisachi-ku, telefon qisachi. Telefon qilsan aka, mana yana 100 dan o'tdim aka. Shu joyga. Jon sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Iloyim. Do'stlar, 3 million 700 mingdan bo'lyapti. Hammasini bir joyga olganga bitta narsa akalar. 3 million 700 ming so'mdan paketda hamma sovg'alarni olganga. Endi kelin, mana katta velikanni tanlab olaman desalaringiz, 3 million 700 mingdan bermaydi. Chunki mana qo'ydi, qo'ydi eng kichkinasini ko'rsatib beraylik mana Farhod aka. Qo'ydi mana. Mana hozir ham ichiga qo'yib yuboraman mana aka. Qo'ydi eng kichkinasi mana mana shu yerda. Mana aka. Qo'qaray aka. Mana ichiga yetib qo'yib yuboringda qo'ydi. Eng kichkinasini ko'rasiz aka mana. Qancha pastda turibdi aka qo'qaray qo'ylardan. Barakasini. Eng kichkinasini narxiga aka hammasini bera olaman aka mana 3 million 700 ming so'mdan. Agar musofirdan ko'rayotgan bo'lsa yana xayri bor aka. Jon sog' bo'lsin. Dastavkasiga ham o'ylanishmasin. Pul qo'shilmaydi. Bitta olganga yetkazib berasiz. Bitta olsa ham bepul mana qo'ylar aka. Do'stlar, bir don olaman desalaringiz ham, bog'ora tekshirib beriladi. Do'stlar, iliklarga ham ahamiyat berib qo'yinglar. Hammasini iligi baquvat baquvat. Xudo xolasa bolani ham sizlarni ko'nglaringizda yorug' deyman, bolla beradi xudo xolasa. Aka qo'ylar haqiqatan aka ishqivozini qo'y, soni 13 dona aka. Bitta odam olsan aka mana maza qilib bolasini olib ko'paytirsin aka. Bular zo'r qo'chqor qo'shilgan. Qo'chqorini ham o'zim ko'rdim, tavsiya qilaman. Agar videosini tashlab bersa, qo'chqorning videosini tashlab beraman. Sog' bo'lsin. Endi bundan keyincha qanaqalari bor? Puli yengillari bor aka. O'shni olib chiqamizmi? Olib chiqamiz, ko'rsat. Gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin. Farhodjon hozirgini zotidan bo'lsin, bo'y bastlari bir xil bo'lsin. Azgina eti ariq bo'lsa ham o'zim tarbiyalab olardim deydiganlarga. Puli o'ta yengillaridan Muhammad Ro'zulkamiz ikkinchisiga pastkalab bergan ekanlar. Xudo xolasa, bularimizni soni 10 ta, 15 ta, 20 ta bo'lsa, 20 tadan oshiqmi? 23 tami shunaqa. 300 dona oshiq. Demak, 23 dona. Bularimizni yosh oyliklari adashmasam yosh. Yosh, ko'pi birinchi qoringa, Farhod aka. Ha, birinchi qoringami? Ha, ko'pi birinchi qoringa. Demak, birinchi qorin, ikkinchi qorin, uchinchi qorin. Uchinchi qorini yo'q bo'ldi, hoji aka. Uchinchi qorini yo'q deyaptilar. Tunlariga ahamiyat beringlar, sog'liklaridan kelam o'qaringlar. Svetini qarang, jonivorlar. Bular ham Muhammad Ro'zi bir cho'pondan olingan. Ha, bir cho'pondan olingan. Ulardan sal jasadida farqi bor, Farhod aka. Eti ariqroq. Eti ariqroq. Ikkinchi eti ariqroq. Bularni bo'yini 85 plus minusga beraveramiz. Lekin bularni ham rangini qarang. Do'stlar, bir dona o'sha 85 dan pasi bor mana. Lekin qolgan hammasi o'sha 85, 80 ni tevasi degilar. Xudo xolasa aka. Bularimizni hozir 30 Yo'q, 23 dona. 23 dona. 23 dona. Bular ham Tojikiston O'ratepami? Aha. Bitta joyni qo'y, Farhod aka. Bular ham Tojikiston O'ratepadan kelgan variantlardan. Qachon jonivorlar bo'yinlarini uzunligini qarang. Bular kecha kechqurun keldi, Farhod aka. Charchoq chiqqan yo'q. Charchoq chiqqan yo'q. Yemini berib ko'rdingizmi? Yemini berdik. 15 kun garantiyasini ham beraman. Sinovi bor 15. Sinovi bor. Hamma yo'qi bo'lgan. Dori keldi, kol vaksinalar hamma yo'qni qilib berdi aka. Janjoningiz sog' bo'lsin. Olapakki ham bor aka, bitta mana. Bitta olapakkisidan ham bor. Bitta ko'kidan ham bor, Farhod aka. Ko'kidan ham bor. Akalar, bular Qirg'izistonni qo'yib, bas, bular Tojikistonning hisorilari. Juda ko'p obunachilarimiz Tojikistonning hisorisini so'rashadi, lekin aqdan kamdan kam kelayotganini hisobiga Tojikistonning qo'ylari kamayib ketdi, to'g'risi. Endi yo'l-yo'rig'ini qilib olib kelgan odam olib kelyapti. Farhod aka, bitta biz bas, boshqalardan olib kelishyapti, ko'rib turibmiz, lekin kam endi. Lekin xudo xolasa, Farhod aka, qo'ylarni qoniga zotiga garantiya beraveraman. Bir insonni qo'ya, xudo xolasa, bitta ikkitalab ham turishini ham gaplashib olamiz. Farqi yo'q.
Olaman deydi ya adam. Olaman. Kızıktım deydi ya insan. Olaman deydi yoksa oldu işi biterdi. Kelişinle uğradı. Kelişinle uğradı. Oturdum ya, doğuna geyem, yarımını yem. Bitti adam ikiye bol olaman sen verir uğradı. Ha, şerahatke karabaya çöntüye kaysa birini kötarsa yapılaşıyla uğradı. Boğaz mı, boğaz bas mı? Bula indi içine koç koyduğun garantiye verelim yani. Boğaz diye garantiye yok. Üstünde kere köylü uğradı. Körgen adam benim olal. Olası uzun kıldır olsun, olası demek olsun. Boy başlılar yani bularım normal. Prosta birinci partiyadan Arara, ülkeleri diseyen böyle uğradı. Farkotaki? Bugün boyları yan, balantayken ülkeler. Mugayen. Dört taş. Mugayen, bir dakikaları yan buraya gen, farkotaki? Bu boncuları değil mi? Boncuları. Oğlu'da ballağları geçer. Spatları ağlı o derecede, farkotaki? Evet, Rozi. Ola bir ege. Bir tane arsa. Hazır çıkarken ülkelerimizden ne çıplar zonku verirler? Ya, anca ot veremem. Oğlu vereyim. Bunun demeye sonu ki o, farkotaki? Yerdeki yana kelyapti. Ya 23 dona. Yerdeki yana kelyapti, bilmi? Ha, hozbatda soni chiqqan chavasi 2 tortdan 10 tadan so'ng tugadi degan. 3 dona qo'y qolar. Bizda bilasiz, chiqsa bitta mashinaga 100 100 mingta sig'adi, bitta olib kelamiz. Partiyasini bo'shatsa yana olib kelamiz, Farhodaga. Joni sog'. Biz ishlab yurgan odam, har tomonlama to'g'ri keltirib olamiz, Farhodaga. Kam bo'ldi. O'zingiz aytasizki, bizga kelib ketadigan narsadir. Toppa to'g'ri. Obunachilarga, lekin o'zimiz qanaqasini olsak, o'zimizga ilindan naqa qilib o'shunaqa qilib olib kelamiz. Necha pulga berasiz? Sifatini ko'rsating, Farhodaga. Hozir o'zi qo'lni ber. Necha pulga berasiz bular? Aka 3 milliondan emas, 100 ming not beraman. 2 million 900 ming simdan. 2 million 900 mingdan. Hammasini bir joyga olgan ekan. 2 million 900 ming simdan. Narxlar sensatsiya bo'lib ketdi bugun, aka. Muhammad Ro'zi. Olabbek aka. Qo'zi narxida berasizmi? Qo'zi narxida bo'lyapti mana, farqi 6-7 oylik qo'zi narxida bo'lyapti. Yana o'ting, Muhammad Ro'zi, olgan odam mazza qilsin. Yana jitcha yo'l qo'yib bering. Bittalar chiqarib, farqotaga hali 3.5, 4 deyishdi, keragi yo'q-da. Farqotaga masalan bir dona qo'yib chiqarib, mana 3.5 million deyishimi keragi yo'q-da. Farqotaga 2 million 900 ming so'mdan mayli xayrini ham qilib beraman. Farqotaga qarang. Mana ham ko'rsatib beraylik, obunachilar. 4 tish. Marjon bo'lyapti. Marjon bo'lib turibdi, aka. Qo'yinglar, bu jasadni ham ko'ring farqotaga. Qarang, qo'ydi, aka. Aka bo'ldi, yana yuzdan kam shu joyiga mana o'tib berdi yani. 2 million 2800 ming so'm. Hammasini bir joyga olsa. Hammasini bir joyga olsa. Qo'ylarni bitta-bitta ko'rsating mana. Muhammad Ro'zi. Ho'p, aka. Hamma ham optim olgan imkoniyati yo'q. Qarang. Muhammad Ro'zi, bunday qilamiz. Ho'p, aka. Shuni o'rtasidan tayoq tashlaymiz. 12 tasi baqa, 11 tasi baqa o'tdi. Optim narxda ketadimi? Ketaveradi, aka. Bo'ldi ber. 10 tasi ham optim narxda beraveraman. Tanlab olaveradi. Tanlab olaveradi, aka. Qarang. 2 million 800 ming simdan aka mana mana shu qo'ylar. O'zining narxida ketdi akalar 2 million 800 mingdan. Mun qarang, yelinlarini qarang, Farhodaga mun qarang, yelin to'ldirganlarni qarang, jonivorlar. Hammasi aka mun qarang, mun qo'ydi oldin aka. Bu yilgi qo'zilarimizning narxi 2 million 700 bilan 600 bo'lyapti. Zo'ri. O'tdi o'zdi yuri shunchalik. Farhodaga bir piyola ham yemayman bu qo'ylar. Yemayman bu qo'ylar. O'tdi o'zdi yuri shunchalik. Agar uyga olib kirib parvarishini qilib bunga ozginadan yem berilsa Farhodaga qo'ylar o'ta ham yarqirab ketadi aka, o'zini ko'rsatib oladi. Endi bu gapingiz bilan bu qo'yga yem berish shart emas. Hiydasa sen bir o'radi demoqchimisiz? Hiydasa sen bir o'radi. Bir piyola bir piyoladan yemini bersin aka, mazza qilib ko'paytiradi aka bu qo'yga. Agasini bersin. Akalar, men tavsiya qilaman, mana mashinalarni xudo xolasa olib boqadigan bo'lsalaringiz, akalardan o'tib ketadiganlar, asosiysi yosh. Yoshi yosh. 4 tish, 2 tish. Bu degani birinchi qoringa, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Ichida qo'chqor yurgan, lekin bo'g'oziga garantiya berilmaydi. Bir qator tekshirib yana olaverasizlar. Sabablari bo'ladiki, yelim tashab qolgan, qorin osilib qolgan, o'sha tomonlariga qarab bir qator tekshirib olsalaringiz ham bo'laveradi. Bularni ichida samasaboy qo'chqor yuradi-da, nimaga siz cho'pon ajratmaydi-ku, ajratib bermaydi qo'chqorni dalada. Mingta, 2000 ta qo'ydi ichida yuradi Farhod aka. O'zingiz tushunasiz buni. Joni sog' bo'lsin, umringiz sog'. Lekin narxini yo'lida qilib beryapman, yengil kelgani uchun. Nimaga? Mana aka, bu narxga bunga amal qilinadi-da mana aka, bu bekorga yozilmagan aka, optim narxlarda aka. Optim narxlarda. Masalan aka, magazinda boshqa narx, skillakka borsangiz boshqa narx-ku. O'shni ham inobatga olib qo'yasiz. Joni sog' bo'lsin. Balagasi bilan 1 million, 4 million deyish kerak. 3 million, 2 million 800 ming so'mdan aka, 3 million 800 ming emas, 2 million 800. 2 million 800 mingdan telefon qilsa yana sunnatiga. Narigilar nechta bilan chiqadi? 37 bilan chiqadi. Bular ham 27 dan ketdi aka mana. Joni sog' bo'lsin. Boringizga shukr. 2 million 700 ming so'm akalar qo'zi narxida. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil oldida. Mashin bilemani ko'rib qo'ysalaringiz, mashinaga tikib ko'rsalaringiz, sirasi telefon qilaverasizlar. Do'stlar, nomerlari ham pastda turibdi. Hozir ena bolalari bordi. Ena bolalarda nomer adillari bor aka. 5 dona aka, dahshatini olib kelib qo'yganman aka. Olib chiqamiz o'shalarni. Olib chiqamiz. Do'stlar, mana uni qaranglar. Mana uni qaranglar. Muhammad Ro'zi doim ena bolalarni noyobini topib kelyapti. Enasiga ham e'tibor beringlar, bolasiga ham e'tibor beringlar. Do'stlar, o'ta go'zal. Olapak so'raganlarga olapakkisini ham. Simjun so'raganlarga sariq simjunini ham. Kashdan so'raganlarga kashdan simjunini ham. Do'stlar,
bollariga ahamiyat berib qo'yinglar bollariga. Muqarilar. Mana uni qaranglar ey. Qo'yin bo'lsa shunaqasidan bo'lsin deydi-yu. Boqaman, zo'ridan boqaman deydiganlarga mana shularni tavsiya qilamiz. Bolasi ham naqd oldida. Bolasini ham simjilligini qaranglar, bolasini ham. Bollari ham qo'yib qo'ygan bular. Muhammad Ro'zi bu bollari nechinchi bollari? Xo'p, 3 tasiniki birinchisi aka. Aha. 2 tasiniki ikkinchisi. Soni 5 ta. 5 ovni ham ona bola aka. 5 ta yana 5 ta bola. 5 ta yana 5 ta bola. 3 tasini bolasi qo'chqor, 2 tasiniki urg'och. Ko'sta emas, Muhammad Ro'zi, mashalloh deydigan mana mashlari bo'ladi. Haqiqiylar aka. O'ta go'zal. Noyoblaridan bor, noyoblaridan. Hammaga nasib, sana shunaqalaridan. Ilohim aka. Ko'sta emas, Muhammad Ro'zi. Figuralarini ham qarang bular, Farhod aka ona bola. Jonivorlar. Quloqni qarang. Ko'piya. Qo'chqorda original qo'shilganda. Enalarini bo'yi 80 plus. Bittasi bor, 80 dan past bo'lishi mumkin, lekin u ham 80. Bemalo chiqsa kerak. Ola pakkini qarang Farhod aka. Limuzinligi uzun, qo'zi do'stlar, qo'zi. Qo'zichoq. Bolalari 4-5 oylik bo'lgan hammasiniki. Bolalari 4-5 oylik. O'zi onalariga qo'chqor qo'ssa bo'laveradi. Onalariga qo'chqor qo'ssa bo'laveradi. Eti ham bor-da, chunki eti bor narsa. Muhammad Ro'zi. Bo'lab aka. Qanaqa qaberasiz narxini? Ularda aka soni 5 ta. 5 oy ham ona bola. Aha. Xo'p, 5 oyni olsa aka 5.5 milliondan qilib beraman aka. Bo'ladi yo. 5 million 500 ming bo'lishi. Bo'lish aka. Qirg'izcha so'zda tochkasi. Ha, akechatning nuqtasi aka. Tutib berasizmi yo bo'lishimi? Musofirdan kelmoqsa xayri bor aka. Ye, O'zbekistonni lubbo joyidan telefon qilsa. Sizga kelib ko'rsin gapi xayri bor. Musofirlarga bonus unaqa berasiz. Bonuslar bor aka. Kam bo'ldi. Yetkizib berish bepul. Muhammad Ro'zi unaqada odam ajratish yo'q bo'ladi. Musofirlarga bonus unaqa berasiz? Bo'ldi, shettinglarga ham o'tib beraman. Gap yo'q, aloqaga chiqishaversan aka. O't beraman. Kafolatlari bor-a? Bollarini tuzib netmaydi, lekin o'ta go'zal tarbiya qilgan. Qaranglar. Dumbalarini ham, tonlarini ham ahatlaringlar. Onasi bilan ko'piya. Bir xil jonivorlar aka. Haqiqatlarni olib keldim. Muhammad Ro'zi, bitta nima qilib tushuntirib beraymi obunachilarga? Ha, Farhod aka. Mana buni bolasi mana bu. Aha. Mana bitta-bitta ko'rsatib o'ringlar. Ena bola. Buni bolasi mana bu, mana. Mana. Buniki bu mana. Aha. Mana buni bolasi bu mana. Olaniki ola. Adashib ham ketdim. O'ta go'zal. Jonivorlarni qarang. 5 taki Farhod aka ishqivozini qo'yar aka. Joni sog'. Qo'rdi zo'rini qo'shgan aka. Lekin havas qildim. Menga ham, sizga ham, obunachilarimizga ham hammaga nasib bo'lsin Muhammad Ro'zi. Velikani Farhod aka eng zo'ri. Uning bo'lsa shunaqasidan bo'lsin. Beli yo'g'on. Sifati o'ta go'zal. Bola berganini qarang, bular Farhod aka bola boqmam, o'zini yo'qotmagan jonivorlar. O'zi, ey maqtamaysiz bilan bizga gap ketadigan narsa. Gap ketadigan narsa. Qarang, telefon qilsa yana o'tib berasiz. Bo'ldi aka. Joni sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Endi do'stlar, manzilimiz aytadigan bo'lsak, manzilimiz Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Devo tekstil oldi. Shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqarasiz. Muhammad Ro'zi o'zi Qirg'izistondan optim olib kelib optim tarqatadi. Bu qo'ylarimiz Tojikistonning qo'ylari Qirg'izistondan olib o'tilgan, ha? Ha. Xudo xolasa bemalol aloqaga chiqib ko'rasiz. Mana shu ukamiz o'zlari bosh rolda optim olib kelib tarqatadi. Nomeralaringlar. Kam bo'lmaydi.